xuddi shunday gapni aytgan ekanlar bu kishini nasablari sad ibn muaz ya'ni ansoriy bu kishi ansorlarni eng kattalaridan onasi kabsha binti rofiya binti ubayd ibn talaba onasi ham sahobiya bo'lgan ekan islomga kirgan rasulullohga bayat qilganlardan va o'g'li sad ibn moozdan keyin o'lgan ekan onalari sad ibn mooz o'ttiz yetti yoshda o'lgan o'ttiz yetti ya'ni o'lganlar onalari o'sha paytda tirik bo'lgan ekan xotinlari hind binti sammak xot to'liq ismlarini o'qimayapman bu kishi o'sha xotinlari usayd ibn hudayrni ammasi bo'lar ekan usayd ibn hudayr bu ansorlarni kattalaridan bu ham shuni ammasiga uylangan ekan u kishi sad ibn muaz roziyallohu anhu bu ham iymon keltirgan bay'at qilgan ayollardan bo'lgan sad ibn saozni ko'rinishlari u kishi bo'ylari uzun yo'g'on odam bo'lgan ekan ranglari oq ok ranglik nihoyatda kelishgan chiroyli soqollari qalin kishi bo'lgan ekan oysha roziyallohu anhu aytgan ekanlar abdul ashhalda uchta odam bor ulardan ko'ra afzal odam yo'q bittasi sad ibn muoz va usayd ibn xudayr u kishi usayd ibn hudayr u kishi ammasiga sad ibn moz uylangan bo'lgan husayd ibn udayr va abbod ibn bishr mana shu uchalasi ya'ni oysha şey onamizni maqtovlari bu abdul ashhal qabilasida bani abdul ashhalda shu uchalasidan ko'ra afzal odam yo'q degan ekanlar johiliyat paytida bu kishi qavmni sayidi bo'lgan ekan o'sha şey abdul ashhal bani abdul ashhal qabilasini kattasidan bo'lgan ekan umayat ibn xolafni qurayshdagi umayat ibn xolaf bor rasulullohga nima qilib ko'p dushmanchilik qilib yuradigan umayya yana ham tanishtirsak bilolni nimasi biloli saidi bo'ladi ibn umaya bilol habashiyni roziyallohu anhuni nimasi bo'lgan xo'jayinisi o'sha odamni bilan yaqin o'rtoq bo'lgan ekan bu umayya badrda qatl qilingan badrda abu jahl ibn xola ular hammasi o'sha badrda o'ldirilgan quduqqa tashlanganlardan va bani qurayza qabilasi ham bani qurayza yahudiylar bani qurayza qabilasini do'sti bo'lgan ekan bu kishi yahud tilini yaxshi bilganlar ular bilan birga oshnachilik qilib yuradigan kishi bo'lgan johiliyat paytida bu kishini islomga kelishi o'sha hijratdan oldin bir yil oldin islomga kelgan yoshlari o'ttiz bir yoshda ya'ni o'ttizdan oshgan paytlarida islomga kirgan jamiki yetti yilga yaqin islomda yurgan o'ttiz yoshda iymon keltirgan bo'lsa o'ttiz bir yoshda o'ttiz yetti yoshda vafot etgan bo'lsalar yetti yilga yaqin islomda yurgan yetti yil mana shu bilan o'lganlarida arsh larzaga keldi ya'ni yetti de yilni ichidagi shunchalik katta bir o'ringa chiqqan ba'zilar aytgan ekan e, sad ibn mooz ansorlar ichida xuddiki abu bakr muhojirlar ichida qanday bo'lsa sad ibn mooz ansorlarni ichida xuddi de shunday hurmatli odam bo'lgan ekan said odam bo'lgan bu kishini islomi o'sha şey, e, rasululloh sollallohu alayhi vasallamni elchilari musab ibn umayrni qo'liga ko'ra islom kirgan musab ibn umayr, ki Mus ibn umayr e, bu kishini rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ansorlar borib bay'atul aqabada bayat qilgandan keyin birinchi bayatda bayat qilganlaridan keyin ular rasulullohga ke keyin odam yuborib aytgan ekanki ey rasululloh sahobalarigizdan bir kishini yaqin odamlaringizdan bir kishini jo'nating bu yoqda davat qilsin degan shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam nimani e, musab ibn umayrni yuborganlar musab ibn umayr e, ya'ni borib davat qilgan madinada deyarli islom yo'q xonadon qolmagan o'shanda bu kishi o'sha bir yil rasululloh hijrat qilib borgunlarigacha madina ahlini o'zi o'qitib dars berib hammasini davat qilib e, ya'ni ularga katta xizmat qilgan o'shanda asad ibn zurora roziyallohu anhuni himoyasiga borib tushgan asad ibn zurora bu kishi himoya qilib o'sha da'vatni shu kishi nima qilib turgan shu kishi aytgan asad ibn zurora <laughs> sad ibn moz kelyapti seni olding bir <laughs> kun bog'da o'tirganda sad ibn mooz kelayotganligini ko'rib ana shu odam iymon keltirsa qavmda hech kim qolmaydi iymon keltirmagan va usayd ibn hudayr <laughs> usayd ibn xudayr <laughs> haligi ibn mozni xotinini jiyani bo'ladi oysha onamiz aytdiku uchta odam abbodibn bishir ibn hudayr ibn s uchta ana shu ikkita uchta said odam bor degan sad ibn moz jo'natgan usayd husayd udayrni bor anavi kelganda odam nima qilyapti ka hamma joyni yoq bu yoqdan gap ko'paytiryapti deb kelganda u kishi otda turib gapirgan paytlarida keyin aytganki musab ke bu yoqqa tushib ozroq gaplashgin gapim to'g'ri bo'lsa olasan bo'lmasa men gapirmayman gapimni degandan to'g'ri aytding deb nayzasini sanchib qo'yib gapir deganda u kishini da'vat qilib oyat o'qib berganda shundoq iymon keltirgan birdan keyin orada keyin haligi said ii namoz ibn usaidib aytib ketgan ekan meni orqamda bir odam bor o'shanda sad ibn nnazar tutgan agar u iymon keltirsa hech kim iymon keltirmagan odam qolmaydi degan shunaqangi odam u degan va aytganidek borgan keyin sad ibn namozni o'zi kelgan u ham xuddi shunday qo'pol gap bilan kelgan mus o'tir gaplashaylik degan o'tirib gaplashganda u kishi iymon keltirgan iymon keltirgandan keyin to'g'ri qavmiga borib turib qavmini hammasini yig'ib aytgan ekanki men kimman o'zi sizlarga degan sen bizni saidimizsan sensiz hech ishni işte, qilmaymiz hamma narsani sen xo'jayinimizsan deganda bugundan boshlab meni yuzim sizlarni yuzlaringga harom degan men islomga kirdim deganda de, hammasi bir ovozdan biz ham islomga kiramiz seni orqangdan deb qavmida birorta odam qolmay hammasi islomga kirgan mana shu odamga ergashib bu kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni e, yonlarida yurgan eng yaqin odamlardan badrga qatnashganlar badr g'azotiga qatnashgan va uhudga qatnashgan va handaq g'azotiga qatnashgan uchta g'azotga qatnashganlar chunki handaqdan keyin o'zi shahid bo'lgan u kishi handaqdan keyin beshinchi yilda o'lgan ekanlar inshaalloh o'lish nimalarni aytamiz sad ibn moz roziyallohu anhuni e, eng katta nimalaridan jasoratli oyati nozil bo'lganda munofiqlarda sizlarda ikkita e, jamoa to'lib qoldi munofiqlarga nima jazo beramiz deb uhud jangidan keyin munofiqlar uhud jangidan oldin abdulloh ibn ubay boshchiligida bir bahona bilan askarlarni uchdan birini qaytarib olib ketgan madinaga ya'ni uchdan bir askarni olib kelgan bu juda katta yordamsiz qoldirish degani munofiqlarni doim da odati shunday bo'lgan bir bahona izlab turgan bir bahona izlab turgan hech narsaga rozi hozir ham bor shunaqa odamlar hayit hamma hayit o'qisa u qaytadan o'qib oladi hayitni o'zini jamoati bilan birga ha desa bir takbir ko'p bo'lib ketdi deydi yoki bir takbir kam bo'lib qoldi deydi bir bahona tayyorda bitta gap ixtirob chiqaradi shu jamoatdan musulmonlar jamoatidan alohida bir narsa qiladigan odamlar bo'ladi munofiqlarga doim mana shu qilig'i shu bo'lgan ularni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga u degan bu degan chiqqandan keyin kanca, mesel, keyin qaytgan musulmonlar uhudda qancha musibat ko'rdi rasululloh qancha masalan tishlari sindirildi yuzlari qonatildi boshlari yorildi keyin musulmonlar juda qattiq g'azablangan shu munofiqlarni hammasini unday qilish kerak desa birisi bunday dedi birisi bunday dedi musulmonlar ikkiga bo'lindi ular haqida ta alloh taolo oyatda nozil qildiki munofiqlar haqida sizlar ikkiga bo'linib o'tiribsizlar degan vallohu kasabu ularni kasb qilgan narsalari uchun olloh ularni o'zi xorlikka giriftor qilgan dedida oyatni davomida fala ulardan birortasini do'st tutmanglar degan oyat nozil bo'lganda sad ibn moz aytgan ekanki men bulardan birortasidan men do'st tutmayman hammasidan bezorman deb mana bu odamni jamoatidan deb abdulloh iuba aytgan uni oshkor ya'ni abdulloh ibn ubay katta liderlardan bo'lgan u uni yuziga birov bunaqa qilib gapirolmagan lekin sad ibn moz aytganki mana shu odamni jamoasidan men bugundan boshlab bezorman degan sad ibn moz roziyallohu anhu yahud tilini bilgan dedik yahudlar bilan u kishini oshnachiligi bo'lgan yahudlar rasulullohni xupyona orqasidan yomonlab yurgan yuziga aytolmagan keyin musulmonlar roina ra deb rasulullohga ra roina degani ey rasululloh tez gapirib ketmang sekin sekin bizga rioya qilib gapiring degan gapni aytishgan sahobalar <coughs> buni eshitib olib turib yahudlarga bu bergan bu yahudlarda roina degani esdan aynigan degan ma'noni bergan u jinni degan ma'noda bo'lgan rasulullohga ra qarab roina royna deyvergan kulib ya'ni musulmonlar aytsa shoshilmang degan ma'no bo'ladi yahudlar uni esdan ozigan degan ma'noda qasd qilib aytib bu yoqqa o'tib a qara oldin orqasidan so'kib yurardik endi yuziga qarab so'kishga imkon bo'ldi bizga shunchalik bir iflos odamlar bular rasululloh tushunmaganlar ularni bu gaplarini shunaqa deganda sadimnio buni ularni tili bu bir biri bilan gaplashishini eshitib qolib tilini tushunganda u kishini aytgan ekanlarki agarda allohga qasamki bir marta roina deganingni kim ko'rsam kallasini olib tashlayman o'shani degan ekan roina degan odam o'ladi degan shundan keyin ular aytganki a o'zlaring ham aytyapsizlarku degan musulmonlar ham aytyapti biza nima qiladi aytsak deganda oyat tushgan ekanki ya amanu la taqulu roina ey iymon keltirganlar roina demanglar chunki uni boshqa ma'nosi bor <laughs> bu yoqda vaqul unzurna unzurna deyglar <laughs> ya'ni roina bilan unzurna bir xil ma'noda ya'ni ko'rinishi boshqa boshqa lekin ma'no bitta roina desa yomon ma'no ham chiqyaptimi bo'ldi uni ishlatmanglarda unzurna deyglar mana bu narsani ulamolar usul ulamolari saddi zariyaga dalil qilib olishadi ya'ni yomonlikni bitta yomonlikka olib ketayotgan narsani to'g'ri bo'lsa ham qilmang u to'g'ri lekin uni orqasidan nima chiqadi yomon narsaga eshik ochiladi mana bu narsa o'sha sadda zaria degan usul qoidasi bor mana bu ham ya'ni bu yerda hozir aytmoqchi bo'lgan narsamiz sad ibn ochiqdan ochiq yahudlarga agar kimki roina desa kallasini olib tashlayman degan joylar bu kishini o'sha nimalardan sad ibn ubada roziyallohu anhuni bir tarixini aytganimizda ham aytgandik ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam badr g'azotiga chiqqan paytlarida Iı, nima deysizlar biz dushman tarafga qarab yursak deb takror takror aytaverganlarida abu bakr aytdi gapirdi rasululloh bakr gapiga e'tibor bermadilar keyin umar gapirdi rasululloh e'tibor bermadi o'shanda o'shanda sad ibn iboda chiqib gapirgan deb u kishi sad ibn ibodani nimasida aytgundik xuddi shu gaplarni ibn moz ham aytgan ekan u kishini aytgan gaplarini qarangki ey rasululloh siz bizni nazarda tutyapsiz ansorlarni biz de tushundik degan siz bizdan so'ramang ey rasululloh bizni boshlang degan bizni boshlang sizni ehtimol siz bir fikr bilan chiqib keyin alloh taolo sizga bir yangi narsani hukm qilgan ko'rinyapti degan olloh nimani sizga joriy qilgan bo'lsa o'shani bajaring degan bizni yamandagi bir shaharga tug'illasangiz orqangizdan ketamiz bani isroil musoga aytgani kabi mana bugun tilovat qilgan qorimizni nimasida bani isroil aytdiki ey muso sen va robbing bor urush biz bilan endi tomosha qilib turamiz deyishgan biz bani isroil shunday deganday aytmaymiz balki aytamizki boring siz va robbingiz urushing biz sizlar bilan birga ergashamiz urushamiz deymiz degan bizni qayerga dengizga to'g'irlasangiz dengizga kirib ketamiz borib degan molimizdan nimani xohlasangiz oling degan mana bu narsani ya'ni sad muozday qavmni eng sayidi bo'lgan odamni gapirishi rasululloh uchun nihoyatda kerakli narsa bo'lgan bu chunki sad sadmoz gapiryapti degani uni yoqdagi qavmi eshitib o'tiradi buni hamma o'sha narsaga ergashadi mana bu narsa ham u kishini islomdagi eng katta o'sha qadami sidiq bo'lgan e, manoqiblard bo'lib yozilib qoldi sad moz roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nihoyatda ko'p yaxshi ko'rgan kishilardan bo'lgan endi boshqa sahobalar qatori bu kishi rasulullohni nihoyatda av avaylab yurar ekan o'shalardan bitta namuna badr g'azoti bo'lgan paytda rasulullohga aytgan ekanlarki ey rasululloh biz bu yerga keldik o'zi asli urush uchun chiqmagan musulmonlarni soni kam edi kofirlarni soni uch barobar katta edi musulmonlardan tayyorgarligi ham rasulullohga aytgan ekanki ey rasululloh sizga bir badr maydonidan chekkaroqdan bir chodir çadır qilamizda chodirni orqa tarafidan tuyani taxlab qo'yamiz agar biz g'olib bo'lsak bo'ldik agar mag'lub bo'lsak tuyaga miningda madinaga qarab keting <laughs> degan ya'ni rasulullohni o'sha chekkaroqqa qo'yib keyin da'vatni tarqatish uchun imkon bo'lishini u kishi o'sha paytda ta'minlab bergan ekan lekin allohni fazli bilan ya'ni badr musulmonlarni to'liq g'alabasi bilan e, tugadi sad ibn muaz roziyallohu anhuni eng katta ya'ni manoqiblaridan u kishini o'lganlarida arsh larzaga kelganligi bu eng birinchi aytgan narsalarimizdan u kishini hayotlaridagi va yana osmon eshiklari ochilgan ekan shu kishini o'limi bilan osmon eshiklari ochilganligi yetmish mingta farishta yerga hech ham tushmagan farishtalar u kishini janozasiga tushgan ekan yetmish mingta farishta tushib bu kishini janozasiga qatnashgan ekan ya'ni ba'zi odamlar u kishini aytgan ekanki tobuti juda ham yengil bo'lgan ekan ko'targanda tobutu kishi o'zlari aytdiku bo'ylari uzun gavdalik suyakli odam bo'lgan tobuti yengil bo'lgan buncha yengil bu tobut hech bunaqa yengil tobutni ko'rmagan edik deyilganda de. rasululloh aytgan ekanlarki buni faqat sizlar ko'tarmayapsizlar degan ya'ni farishtalar ko'taryapti buni degani qabr bir qisib qo'yib yuborish holati bo'lgan ekan bu kishiga rasululloh aytgan ekan agar qabrni siqishidan bitta odam najot topganda saat najot topardi degan ekanlar ya'ni bu ham u kishini holatlari yaxshi <yakşı> ekanligini bir ko'rinishi bir kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilariga ipaklik bir uh, ton kiyim olib kelinganda odamlar ko'rib buni chiroyliligini chunki arablarda kiyim bo'lmagan o'zi u to'n degan narsa juda katta narsa bo'lgan bitta lattani o'rab yurgan ko'pchiligi o'shandan ajablanib turgan paytlarida rasululloh aytgan ekanlarki sizlar bundan ajablanyapsizlarmi muazni mendili jannatdagi mendil mendil degani mana bu qo'lni bir artib otib otyuboriladigan narsa mana shu mendil bir artib otib yuboriladi yani ana shu sad mendeli bundan ko'ra yaxshi deganlar ya'ni bu nima deganiki ibn sadio jannatda degani ya'ni jannatdagi u kishini mindili bundan ko'ra afzal degan yani. u kishi o'sha nimada qanda uh, g'azotida jarohatlanganlaridan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam machidni oldidan chodir qilib o'zlari xabar turgan ekanlar chodirga qo'yib men holidan xabar olay menga yaqinroq joyga qo'yinglar degan ekanlar ya'ni bu ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamga nihoyatda yaqin kishi bo'lganliklarini ko'rsatadi bu kishini yana bir voqealardan qanday g'azoti tugagandan keyin bu kishi tomirlari kesilib ketgan bo'lgan <laughs> ya'ni bu juda jarohati qattiq bo'lgan shunda duo qilgan ekanlar ey robbim agarda qurayish bilan o'rtamizda yana urush bo'lsa taqdirda bo'lsa meni o'ldirmagin degan chunki men uchun eng urushish muhim bo'lgan odamlar o'shalar chunki ular rasulullohga ko'p ozor bergan degan <laughs> agar ular bilan meni o'rtamdagi rasulullohni o'rtasidagi urush tugagan bo'lsa bundan keyin meni o'ldirgin degan mayli degan lekin bane qurayzada bir hukm chiqmaguncha o'ldirma degan ya'ni u kishini duolarini olloh ijobat qilib bani qurayzaga hakam qilib o'zlari tanlagan sad ibn sadimnimo kelib hukm qilsin bizga deb o'shanda said ib moz eshakka mindirib olib kelinganda rasululloh sayidlaringga turinglar kutib olinglar uni degan chiqib u kishini olib kelinganda u kishiga tushuntirgan bular sizni hukmingizga tushdi <laughs> nima desangiz shu hukmingiz bo'ladi deganda de, meni hukmim bo'layotgan bo'lsa bularni hamma erkaklari qatl qilinadi ayollari va bolalari qul qilib asr qilib olinadi degan shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam sen ollohni hukmi bilan hukm qilding degan <coughs> mana shundan keyin ki u kishini o'sha tomirlari ochilib ketib keyin vafot etganlar yani duolari ijobat bo'lganligi bani qurayzadagi eng nihoyiy holatni ko'rganlar va o'shandan keyin o'shandan keyin rasululloh sollallohu alayhi vasallam <coughs> haybar nima handaq g'azotidan keyin aytgan al ana nag'zuhum deganlar bundan keyin biz ularga bostirib boramiz ular endi bizga yelolmaydi degan haqiqatdan shunday bo'lgan qurayishni eng oxirgi hujumi shu handaq g'azoti bo'lgan undan keyin ular qaytib kelmagan qaytib kelolmagan ham undan keyin ozroq vaqtdan keyin makka fathi bo'ldi e, ya'ni makka fathidan keyin bu inna fatahna laka fatha mubina deyilgani kabi musulmonlarga qo'shaloq bir katta katta fathlar bo'lib ketaverdi mana bu narsalarda sahobalarni ya'ni juda ham katta bir sidiq qadami bo'ldi bu kishi hozirgi voqeamizni nimasi aytadiganimiz sad ibn mooz roziyallohu anhu shu beshinchi hijriy sanada handa qazotidan keyin tomirlari ochilib ketib vafot etgan ekanlar o'ttiz yetti yoshda bo'lganlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari janozasini o'qigan ekanlar ya'ni rasululloh janozasini o'qishligi ham o'zi katta bir odamni nimasi bu katta bir yani nima deymiz baxti bu rasululloh uni janozasini o'qishlik va baqiy qabristoniga dafn qilingan baqiy qabristoni bilasizlar hozir machidni yonidagi qabriston bir qancha sahobalar qo'yilgan shu jumladan e, bu kishi ham sa'd namoz roziyallohu anhu ham mana bu ko'rganimiz kabi ya'ni qanchalik darajada sahobalarni har bittasini tarixini o'qiganimizda islomni eng birinchi boshlanishda eng kerak paytida rasulullohni yonida turgan butun o'zini moli jonini hamma narsasini olloh uchun atagan odamlar mana shunday ya'ni bularni izidan inson ergashsa mana shunday bo'lishlikka harakat qilsa yaxshi ko'rsa rasululloh aytganlari kabi kishi yaxshi ko'rgan kishisi bilan jannatda birga bo'ladi degan allohdan so'raymizki robbim firdavi jannatlarda sahobalar bilan hammamizni birga qilsin allohim amin rasullollohu alayhi vasalam nabiya muhammad va ala alhi va vashabi ajmain vaalhamduillahi robbi alami